Muvaffaqiyatga erishishning eng oson yo'li muvaffaqiyatga erishgan odamning hayotini o'rganib, u qilgan ishlarni hayotingizda qo'llab ko'rishingiz. Bugun sizlarga Kris Garnerning hayotini aytib beraman. Bu juda ham og'ir, juda ham ayanchli holatlarni boshdan o'tkazgan va shunga qaramay taslim bo'lmasdan harakat qilishda davom etgan. Kris Garnerning yoshligida onasi ba'zan qamoqqa kirar edi, ba'zan qamoqdan chiqar edi. Bir kuni onasi uyini yoqishga qaror qildi va u uyda Kris Garner ham bor edi. Va shu sababdan onasi qamoqqa olindi. Shu zaylda Kris Garner og'ir holatlarda o'sishni boshladi va ulg'ayganidan keyin u o'ziga ish topdi. Meditsina izlanish laboratoriyasida uning oyligi yiliga 8000 dollarni tashkil etardi va ko'p o'tmasdan o'ziga rafiqa topdi va bolalik ham bo'ldi. Lekin shundaki yiliga 8000 dollar uning oilasi uchun yetmaydi. Boshqa ish qilish kerak. Nima qilishini ham bilmas edi. Qayerga borishini ham bilmas edi. Uning hech qanday tanishi ham yo'q edi va shu paytda u mashinasini noto'g'ri joyga qo'ygani uchun 1800 dollar shtrafga tushdi. Shunisi yetmay turgan edi o'zi. Va bir kuni ko'chada ketayotib u qizil Ferrari'dan tushayotgan chiroyli kiyimli odamni ko'rib qoldi va borib so'radi. Nima ish qilishini so'radi va u aytdiki, "Men birja brokerman." Va shu paytda Kris Garner ham birja brokeri bo'lishni orzu qildi. Lekin uni hech qanday bilimi ham yo'q, uning hech qanday bu sohada tanishi ham yo'q va Kris Garnerning yoshi bu kasbni boshlayotganlardan kattaroq edi. Lekin u bu paytda taslim bo'lgani yo'q. U buni yana ham chuqurroq tushunishni xohladi va u birja brokeridan so'radiki, qanday qilib birja brokeri bo'lish mumkin va aniqladiki, u kompaniyada hozirgi kunda stajirovka uchun ishchilar qabul qilinyapti va Kris Garner ham o'sha kompaniyaga bordi va keyingi bir necha oy ichida o'zini ishlarini juda ham qisqartirdi, boshqa ishlarni chekkaga surdi, chunki shu kompaniyaga ishga olinishidan juda ham umid qilar edi va u ishga olindi. U juda ham xursand, "Men iloji yo'q ishni qildim, men hayotimda o'zgarish qildim, endi men o'zim orzu qilgan hayotda yashayman, endi men o'zimni oilamni boqishga pulim bo'ladi." Juda ham xursand va ertasi kuni borganda esa uni ishga qabul qilgan odam ishdan bo'shab ketgan edi. Juda ham xursandchilik payti. U ishini tugatgandi, ishidan umuman voz kechgandi, ishidan bo'shab shu ishga keldi. Chunki endi meni yangi ishim bor deb o'ylar edi, lekin afsuski bu ishi ham o'xshamadi. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Agar sizda shunday holat bo'ladigan bo'lsa, odamlar o'ylaydiki, bu xudoning menga berayotgan bir nishoni. Men omadsizman, men hayotimda hech narsaga erishmayman. Lekin Kris Garner taslim bo'lgani yo'q. U harakat qilishda davom etdi. U o'zining orzusi uchun harakat qilishda, kurashda davom etdi. Va shu kunlarda mashinasini shtrafini to'lamagani uchun uni qamoqqa olishdi. 10 kun qamoq. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Qanday og'ir holat. Qanchalik tushkun holat. Qanday holatga tushgan? Bu eng dahshatli, eng og'ir holat deb o'ylarsiz, lekin yo'q, bundan ham dahshatli bo'ladi. U 10 kundan keyin uyga kelganda uning xotini bolasini olib ketib qolgan edi. Shunchalik og'ir holat, uning ishlari yurishmagan, hech qanday ishi o'xshamagan, ishidan ham bo'shagan, uning hech narsasi yo'q va uning xotini ham, eng yaqini bo'lgan xotini ham bolasini olib ketib qolgan. Lekin u taslim bo'lgani yo'q. U harakat qilishda davom etdi. U izlandi, qidirdi va shuni topdiki, boshqa bir kompaniyada stajirovka uchun yana ishchilar qabul qilinyapti. Va o'sha brokerlik kompaniyasiga borib stajirovkaga yozildi. Lekin unda ham shunday problema bor ediki, bu kompaniyada stajirovka 6 oy davom etadi va 6 oy davomida qattiq ishlashi kerak, lekin 1 sent ham olmaydi. 6 oy davomida tekinga ishlash kerak, 1 sent ham olmaydi va 6 oy agar qattiq ishlamaydigan bo'lsa, yaxshi natija qila olmaydigan bo'lsa, bu kompaniyaga qabul qilinmaydi. Chunki bu kompaniyada bir nechta odamgina qabul qilinishi mumkin xolos. U muvaffaqiyatdan umid qildi va shu kompaniyaga kirdi. U ishlashni boshladi va shu kunlarda uning xotini qaytib kelib bolasini tashlab ketdi. "Endi u seniki, menga kerak emas" deya. Endi o'zingiz o'ylang. 6 oy ishlash majburiyati, uning puli yo'q va boqishi kerak bo'lgan farzandi va uyiga to'lash uchun puli yo'qligi uchun u ko'chada yashar edi. U stajirovkaga eng avval keladigan va eng oxirgi bo'lib ketadigan ishchilardan bo'ldi va uning ishi tugagandan keyin farzandi bilan qabul qilinishi mumkin bo'lgan joylarni qidirar edi. Boshpana uchun har qanday cherkovlar, har qanday qabul qiladigan joylar uni xursand qilar edi va shu bilan birga ishga qatnar edi. Juda ham qattiq ishlar edi. Uning ishxonasida hamkasblari uchun kuniga 100 ta qo'ng'iroq ulkan natija edi. Lekin Kris Garner shu paytda 200 ta qo'ng'iroqni o'ziga maqsad qilib qo'ydi. Aql bovar qilmas astoydillik. O'zidan juda ham katta narsani talab qildi. Bu kunlarga kelguncha o'zingiz o'ylab ko'ring. Qanday og'ir kunlarni boshdan kechirdi. U xotinidan ayrildi. Farzandi uysiz va u tekinga ishlash kerak. Uning bir ishi bor edi.
U meditsina apparatini sotardi va oyiga 300 dollar daromad olardi. Shu pulni u qornini boqish uchun yetkazishi kerak edi, o'zi va farzandi uchun. Va u shunday kunlarni boshidan o'tkazgandan keyin, shunday og'ir kunlarga sabr qilib, taslim bo'lmay, harakat qilishda davom etgandan keyin uni ishga qabul qilishdi. Juda ham xursand, juda ham xursand meni ishga qabul qilishdi va mana shundan keyin uning yangi hayoti boshlandi. U ishga qabul qilindi va u o'z biznesini tashkil qildi va vaqtlar o'tib u o'z biznesini sotdi va ko'plagan million dollar daromad oldi. O'zingiz o'ylab ko'ring. U kim edi? Uysiz edi, hech qanday tanishlari yo'q. Uning orzusi qizil Ferrari bo'lgan. U qizil Ferrarisini ham oldi, orzusidagi qizil Ferrarini oldi. Uning hayotida shunchalik omadsizliklar bo'ldi. Uni eng yaqin insoni tashlab ketdi. U uysiz qoldi, hech qanday sharoiti yo'q va shu paytda ham taslim bo'lgani yo'q. Men Xudoning shunday omadsiz bandasiman degani yo'q. Ha, ba'zan u juda ham og'ir holatda bo'ldi, ba'zan siqildi, ba'zan yig'ladi. Uning holati juda ham og'ir bo'ldi, lekin u taslim bo'lgani yo'q. U harakat qilishda davom etdi. U o'zining orzusiga erishdi, o'zining maqsadiga erishdi. Endi esa siz o'zingizga xulosa qiling. Sizning hayotingizda imkoniyatingiz yo'qmi? Sizning hayotingizda tanishlaringiz yo'qmi? Sizning eng sevimli insonlaringiz sizdan voz kechganmi? Bu sizni hayotda umidsizlikka tushishga majbur qilmasin. Albatta siz orzularingizga erishasiz. Buning uchun orzu qilish kerak, buning uchun maqsad qilish kerak, buning uchun harakat qilish kerak. Buni do'stlaringizga tarqating, kanalimizga obuna bo'ling va like bosing va o'zingizning fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.